Assalomu alaykum qadrdonlar. Bugungi tayyorlaydigan mahsulotimiz ko'pchilik sevib iste'mol qiladigan kuriy krылышки, ya'ni qanotchalar. Bismillah. Karavan chicken qanotchalarini pishirilish vaqti boshqa mahsulotlarga qaraganda 2 minut farq qiladi. Boshqa mahsulotlarimiz 5-6 minutda pishsa, bu mahsulotimiz 7-8 minutda pishadi. Sababi suyeli mahsulot bo'lgani uchun suyegigacha o'tish kerak bo'ladi. Xohlovchilar yarmini mana shu sous bilan aralashtirib yesa mazasi juda ham boshqacha bo'ladi. Manzuralar shuni qaranglar. Bismillah. Menga ko'proq barbekyu sousligi yoqadi. Sizlarga qanaqasi yoqadi? Sochnostini umuman yo'qotmagan. Karavan Chicken kompaniyasi kafe, restoran va fast foodlarni hamkorlikka chorlaydi.